Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar velyur matosidan tikilgan, hali siz ko'rmagan eng so'nggi modadagi yangi fasondagi liboslardir. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, chevar tikuvchilarimiz o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar fasonlarini yaratishlari va tikib berishlari mumkin. Mazkur videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda iloji boricha siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Thank you.
E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.